2020 yil mexanika коробка. 2020, 21, a? Akalar, uzr, adashibmiz. 2021 yil mexanika коробка Gentra JK 2 ranglarda. Краска si Bitta kirma. Bitta mana shopir tomon kriloda краска si bor debdi, boshqa tomonlari yaxshi debdi. Oldi holatlari. Mana ichki holatlar, чехол, полик bor. Yurgan aka? Bir круг yurgan, 100 ming. 100 ming yurgan debdi. Orqa tomon ko'rinishlari. Akalar dehqonidan o'zini kelishtirib beraman debdi aka. 2021, bir круг yurgan. Metan gazmi aka? Metan gaz. Metan gazi bor, bitta kriloda краска si bor. Pulini ayting endi, arzon qilib ayting, dehqon akasi. 9000 dollarga berib beraman deydi mana shu mashinani. Savdosi borda, 9000 ekan bu. Taqilgan. Taqilgan shu. Boshqa joyda muammosi yo'q, ходовой da, balonda ha? Balon ходовой da qilish kerak. Qilish kerak. Balon ходовой qilish kerak ekan, balonlar haqiqatdan kelib qolgan. Ходовой da ham qilish kerak deb. Nomeringizni ayting aka. 88lik 88lik 286 286 0050. 0050. Bu ham sotiladimi? Shuni o'zi. Ha? Aka, siznikimidi? Yil nechi buni? Mana yana bitta Nexia 3. 2017. Yurgani qanday aka? 3 круг yurgan. Gazlari bor. Краска si? Kapoti burchagida и orqa eshikda bor. Metana aka bu? Mana shu tomonda mayda-chuyda краска lari bor ekan. Kapotni burchagini ko'rsatib o'tdi aka. Balonlari yaxshi buni. 4 ta yangi baloni bor. Yaxshi чехол, полик tashlangan, torpeda чехол lari bor ekan. Holatlari yaxshi, rul qo'yilibdi yangi, yaxshi boshqachasidan. Orqa tomonlari. Yumshoq balonlar yangi. Aka, narxini aytib o'ting, arzon qilib qo'ying faqat. Kelishtirib qo'yingda, bir qiziq bo'lsin, narxiga qiziqsin. 7 deyapmiz, mayli, 6,5 qilib beramiz. 6000 ga berasizmi? Naqdga? 6000 ga berganmiz. Bering 6000 ga, yomon qiziqadi, savdo qilyapman. 400 beramiz oxiri. 6200 dek. Ko'ring. Yil nechi edi buni? 17. 17. Nomeringizni ayting. 99lik 99lik 045 045 01 90. 01 90 raqamiga qilasizlar. Qayerdagi aka mashina? Og'daryo, Loyish. Og'daryo, Loyish. Sog' bo'ling aka, savdosi bersin, charchamang. Mana sizlarga yana bitta 2014 Metallika цвет idan so'raganlar uchun. Yurgani aka buni? 167 ming yurgan. Pozitsiyasi 2. 3. Pozitsiyada metan gazi bor. Краска si? Краска orqa kriloda пятно bor. Orqa kriloda пятно, boshqa joyda yo'q. Mana bunaqa царапина lari bor ekanda, вмятина deydimi? Shunaqalar bor ekan. Motorlar qanday? Ходовой? Motorlar, ходовой lar Zo'r debdi. Motor ходовой zo'r debdi. Keyin bo'ylarini ham ko'rib qo'yaylikchi. Mo'ylari yaxshi rangda turibdi haqiqatdan. Adxirsi turibdi mashin. To'rtta yangi desam yangi emas ekan, yurgan yaxshi balon. Чехол, полик bor. Yurgani ana yana ko'rsatib o'tamiz, 167 ming kilometr yurgan. Orqa tomoni. Metan gazi bor, запаска balonlari bor. Aka, narxini ayting, kelishtirib ayting faqat. Zo'r, zo'r narx aytsangiz qiziqadi odam. 6200 kelishamiz. Aka, 6000 necha yuzlarga berasiz, bo'lishini ayting. 6800 lar bo'lsa. 800 demangda, kelishtiringda aka. 6800 sal qimmat. To'g'risida aka, bozorni bilganim uchun aytyapman. Sizni anaqa qilib 6400 qo'yamiz narxini. Qo'yaylik. Ya endi bir qiziqadi odamlar, riskga qiziqadi desangiz, hammadan arzonroq qo'ying 100 200. Qiziqadi o'shanga narxga. 7000 qo'ying bo'ladi aka. 7000 qo'ying, nomeringizni ayting. 33lik 33lik 852 852 59 59 96. 59 96. Barter ham bor. Barter ham bor a? Ha, Damaska. Damaska. 6400 so'radim, sal kamlik qiladi debdi aka. Xohlovchilar telefon qilasizlar. Charchamang, sog' bo'ling, aka. Buni qo'ydikmi, aka, boya? Qo'ydik, aka. Sog' bo'ling, savdosi bersin. Savdo bo'ldimi, aka, moshin? Qaysi? Bu. Bo'lmoqchi narxi. Yili buni? 16. 2016. Qiziqda narxiga nechi pul savdo bo'lyapti? Aka, nechi pul qilishdi, aka? Yo'q, endi boshlagan. 8340 ketdi bozor. Ha. Moshin sizniki? Mashina bizaniki. 2016 yili. 16. Toza. Yurgani 86 ming o'zini пробег i. 86 ming o'zini пробег i. Bor ekan hali ham bir guruhga yetmagan 16lardan. Ular ochiqsiz, ходовой lar ochiqsiz. Ochiqsiz, ha, motor ходовой ga hali kulish tegmagan deb. Yumshoq baloni bor, или metan gazi bor. Abizi bor, konditsioner bor, metan gaz bor. Pult bor, Pult ham bor, ha. Chexol, pol. Hamma narsasi bor. 8600 ga bermadingiz. 8300 ga bermadi. 8300 ga bermadingiz. 8600 deb turibsiz-da, za aytilishini. 8700 aytyapmiz, endi 8,5 bo'lsa berib yuboramiz. Bo'ladigan, ha. Nomeringizni aytib qo'ying, aka. 93 93 lik 341 341 46 98. 46 98. Mana 2016lardan ham bir kurukka yetmagani hamma narsasi bori. Galopga motori ochilmagan, ходовой lar ochilmagan, bir tomchi kraskasi yo'q deb. Ha, akalar bitta joyini rosa ko'rdi, shunda ham kraska topolmadi adashmasam, ha. Shunday. Yili nechi, aka, buni? 2021. Mexanika. Ha? Mexanika. Puli qancha deyapsiz, aka, buni? 10300. Kraska toza. Yurgani? 72. 72 ming yurgan, 4 ta yumshoq baloni, gazi bor ekan, поколение metanmi adashmasam? Metan. Ichki holatlari. Polik, chexol, pulti bor debdi, aka. Аккуратно обогрев сиденья si bor ekan mashinada, ошибка largacha ko'cha qilib qo'ygan. Bo'ladigan joyi qancha, aka, buni? Balonlar yangiday turibdi. Yangi ekan o'zi. Nomeringizni ayting. 90lik 90lik 101 101 41 32. 41 32 bo'lganini aytib qo'ying. Shuncha bo'lsa naqd olib ketsin. Bir pachkaga 10 mingga. Charchamang, aka, sog' bo'ling. 2013-yil qaymoq rangdagi Cobalt. Mexanika, aka, bu? Mexanika, ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya, ABS konditsionerlar bor. Balonlar yaxshi holatda turibdi, yumshoq balonlar. Gazi bor, ha, metan? Yo'q, gaz qo'yilmagan. Qo'yilmaganmi? Yurgani qancha yurgan? 180 ming. 180 ming. Benzin. Motorlari ochilmagan. Pulni qancha deyapsiz? 7300. Так, kraskasi? Kraska ikkita пятно chasi bor. Ikkita пятно. Qancha bo'ladiganini gapiring endi. 6700 bo'lishi. 6400 qilib qo'yaylik. Qiziqadi yomon. Yo'q, 6400, 6500 ga berganim yo'q. Qachon? Bermas. Shuncha aytyapman. Qashqadaryodansiz. Qashqadaryodan. O'zimizni jigarlardansizda, Jaydari. To'g'risiz? To'g'ri. Ha, o'zimizdansizda. Nomeringizni ayting. 88lik 88 lik 380 380 88 85. 88 85. 500 qo'ysam bo'ladimi shu bermagan narxni? Yo'q. 700 bo'lsa qo'ying, aka. 700 bo'lsa, qo'ydim. 6700 debdi, aka. Shu nomerga qilasizlar. Moshin kelib ko'rsin, aka. Kelib O'sha joydan ko'rsin. Boshqa лишний kraska chiqmaydi. Moshin Qayerda bor edi kraska? Kapotning ichida пятно chasi. Mana yurgani 184797 kilometr yurgan. Kapotning uchida, ya. Mana orqa tomon holatlari. Qandaydir tiniqroq rangda, qaymoq rangni ko'rganman, aka. Ichki holatlari. Ey, 6700 debdi, 6500 ga bering dedim, aka, yo'q debdi-da, lekin nima qilay. Lekin moshin tiniq rang. Tushmagan hali, aka, bu. Moshin tiniq rang, faqat oq emas, qaymoq rangda bitta. Lekin kelishtirib beryapti, aka. Endi savdosini qilib, aka, qo'lni ushlab bunday siltasangiz, o'zi ham baquvvat aka ekan, siltash ham qiyin, bilaman. Go'sht yegan bolalarda. Aka kelishtirib beraman debdi, lekin moshin yaxshi moshin. Mana bitta sizlarga 2014, ha? 2014 мокрый asfalt bir qo'l moshin debdi, aka. Yurgani qancha, aka? 84 ming kilometr yurgan. Metanni 2019 qo'ygan ekan. Metani bor. Kraskasi? Toza. Qayerda bor deysiz ozgina? Ikkita kalinkasi. Kalinkasida bor. Kalinkasida bor debdi ozgina ozgina. Chexol bor, polik yo'q. Gazi bor dedi. Balon holatlari ozgina eskilanib qolibdi. Charm qo'yilgan ekan adashmasam. Pulini ayting. 5600 so'rayapsiz. Bunisini ham qo'ying, o'qni ham qo'ying. 5600 so'rayapsiz. Qancha savdo qildim hozir? Nechi pulga bermadingiz? 5000 dollarga bermadingiz. Shunday qimillasa berasiz. Nomeringizni ayting. 93lik 357 79 79 12 raqamiga qilasizlar. Orasiga bitta Nexia qo'shib ketyapmiz. Gentra bilan orasiga bitta Nexia bunday ko'zimizga chiroyli ko'rinib qoldi. Narxi ham нормальный, o'zi ham tozaroq deganiga orqa kalinka, ikkita kalinkasi bor dedi aka. 5000 dollarga bermabdi, shuni tepasini ko'raveradi. Kimga yoqsa. 2015 yilda ishlab chiqarilgan mexanika коробка Gentra, мокрый asfalt ranglarida, yurgani 153 ming kilometr yurgan, краска lar top toza, to'rtta yumshoq ballonlari bor ekan. Sakadiskalar qo'yilgan mana. Ichki holatlari. Orqa holatlari mana. Tabletka ballonlarda ekan. Bo'ladigan 7,5 mingga qilib beraman debdi aka. Samarqand moshin bozorida. Orqalari Optra. Akkuratni moshincha. Kimga yoqsa qilishlari mumkin. Aka, boya nomeringizni aytib bering qayta. 90likmidi? 90lik 103 33 22. 90lik 103 33 22 nomeriga qilasizlar kimga yoqsa. Ana moshincha chiroyli akkuratni moshincha. Shuni 2018 a? Краска lar aka buni? 2018 краска lar top toza mexanika ya. Mexanika коробка Gentra. JK2 ranglarda to'rtta yumshoq ballonlari bor ekan, charmxo. Ha, чехол bor, полик bor. Radar ham bor ekan. Orqa tomon ko'rinishlari mashinada. Gaz ballonlar bor ekan. Shok holatlari. ABS konditsioner bormi aka bu? Nechi pul so'rayapsiz buni? 8900 so'rayapti ekan. Nomeringizni ayting. Ayting. 50 kod 002 54 47. 50lik 002 54 47. 54 47. Buni yili nechi edi? 20 midi? 20. Men qo'shib yuboray shuni. 2020 yil mexanika коробка Cobalt. Avtomat коробка diskalar qo'yilgan ekan, yumshoq ballonlari bor. Konditsioner bor, ABS bor. Mana yurgani 151 563 kilometr yurgan. Полик bor, чехол yo'q. Mana ballon holatlari. Orqa tomon ko'rinishlari. Metan gazi bor debdi. 90 talik gazi bor, zapaska ballonlari bor, choklar tiniq holatda turibdi. Mana. Aka, buni aytilishi qancha deb turgansiz? Aytilishi? 9600 so'rayapsiz, ha? Nomeringiz boyagimi? Buni aytib qo'ying. 93lik 93lik 342 342 22 22 20. 22 20. Mana yana bitta Pachka Gentra 2023 yil. Avtomat aka? Mexanika 2023 mexanika deyapti. Oldilariga faralar o'zgargan ekan. Gaz yo'q aka? Gaz yo'q. Konditsioner bor, ABS ham bormi aka? Bor debdi. Ichki holati полик taylangan, чехол yo'q. Yurgan 8000 mi? 8000 kilometr yurgan debdi. Yumshoq ballon qo'yilgan ekan faqat. Orqa tomondan ko'rinishlari. Qancha deyapsiz aka buni? Qancha deyapsiz? 12 ming so'rayapsiz. Kam bormi? Benzinda. Nomeringizni ayting unda. 99 99lik 459 459 32 08. 32 08 raqamlariga qilasizlar. Qayerdagi mashina aka? Pastdarg'om tumaniniki ekan. Qancha aka? Yarim bo'ladimi? Tepasimi 11,5da? 11,5 tepasi debdi. Yarim bo'lsa ham beramiz debdi aka endi. Mana yana bitta Gentra, mexanika korobka, 2019-yil debdi. Краска si, aka, buni? Крыло bilan kapot. Крыло kapotida bor краска si. Gazi bormi, aka? Metan. Metan gazi bor ekan, крыло kapotda краска si bor debdi. Oldiga o'tmaganmi усилитель larga? Oldin родной o'zi. Родной turibdi dedi. Удар i yo'q. Удар yo'q. Yurgani, xo'jayin? Yurgani 143. Наворот qilinganchilari. 143 ming kilometr yurgan, наворот lari bor ekan. Rul qo'yilibdi, ошибка lar qilingan, аквапринт, tepada radar, video регистратор qo'yilgan. Keyin mana bu narsalar qo'yilgan. Nima deydi, o'zi ham oti ham esimizdan chiqib qoldi. Orqaga Optra qo'yilgan. Orqaga Optra qo'yilgan ekan. Nechi pullarga qilib berasiz, xo'jayin? 8800 so'rayapsiz-da? O'tib berasiz o'zimiz. Ha, 100 200 o'tamiz. Nomeringizni ayting. 99lik. 99lik. 557. 557. 92 18. 92 18. Buchi, bu kimdan? Boshqa? Savdo qilyaptimi buni? Ya, narm. Nechi pulga savdo qilyapti? Savdo qilyapsizlarmi buni, aka? Narxiga qiziq, nechi pul savdo qilyapsiz? Просто съёмка ga qiziqyapmiz. 8000 so'rayapmiz. 8000 so'rayapsiz. Yil nechi? 15. Краска? Краска yo'q, aka, bir Yo'q, ha, toza. Ha? Nechi pul savdo qilyapsizlar? Sizlar qilyapsizmi? Mashina egasiman men, aka. 8 so'radik, 82, 82 so'rab ketibdi. 82 so'rab ketdi. 8 ga bermayapti, aka. Yo'q, bermayapmiz. 8 so'rayapmiz. Avtomatmi? Diskalar avtomat, aka, buni? Aka, чисто 2 bu. Чисто 2 ekan. Ichki holatlarni ko'rsatib o'taylik. Monitori bor ekan, чехол poliklari bor ekan. Propan bor. Balon yangi diskasi bilan. Propan поколение gazda. Motorlari ham yaxshi bo'lsa kerak, aka. Motor ochilmagan. Ochilmagan, ha? Yurgani kam yurgan, ha? Qancha edi yurgani? 140 ming. 140 ming yurgan. 8.2 ga bermavdingiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik. 94lik. 181. 181. 04. 04. 24. 04 24. Akalar 8000 qilyapti. O'zi savdosi bo'lib qolgan o'zi. Kam qolyapmiz. Kam qolyapti. 8000 qilyapti aka, savdoni ustida barakasini ko'rdik mana. Mana shu akalar 8000 debdi. 8200 ga beraman debdi. Mana shu mashinachani. Qiziq joylardan. Savdoni bering ey aka ey. Hozir. Gap yo'q, men birdan 500 o'tdi dedim. Yili eskida, yili misol olganda Aka, turishini qarang buni, ey. Alo. 22 23 da qayer ekan bu? Alo. Ha? Qayer ekan, aka? Mashina ideal holatda. Oralaringizda 200 o'ynayaptimi hozir shunda? 200 bermayapti. Ha. Mana yana sizlarga bitta Gentra, aka. 2017. Gentra. 2017. 17, kuzov, техпаспорт 16. Kuzov, техпаспорт 16 ekan. Так. Yurgani, краска si qanday bu mashinachani, aka? Краска 100% родной. Родной. To'rtta balon yangi. To'rtta yumshoq baloni bor. Nima qilgan? To'rtta balon полик чехол qilingan. Чехол полик bilan metani bor ekan. Metani 6 oy bo'lib qo'yilgan. 6 oy bo'lgan deb, demak 24 qo'yilgan, a? Shunday. Так. Uni nechi pul deyapsiz? Краска toza deyapsiz. Краска 100% родной. 8700 so'rayapmiz. 8700 so'rayapmiz dedi. Ichki holatlari, полик чехол lari bor. Yurganicha, aka, buni? 86 ming yurgan. 86 ming kilometr yurgan debdi. Gazni ko'rdik, metan gazi bor, ha, oldi holatlari. Nomeringizni ayting. Клапан qilinmagan, головка ko'tarilmagan. Ko'tarilmagan. Motor ochilmagan. Motor ochilmagan, даже bampergacha родной. Nomeringizni ayting. 93lik. 93lik. 352. 352. 54. 54. 53. 54 53. Ходовой muammosi yo'qmi, aka? Заводской tursa, aka, ходовой. Konditsioner turibdi, ABS bor, hamma narsasi заводской deyapti. Nomeringizni aytdingiz, aka. Нормальный mashincha. Bo'ladigan qancha, aka? Gapiring bitta, savdosini bering, aka. Qancha? Qayeriga o'tib beraman, bro? Qayeriga? 200 o'tib berasizmi? 200 ket. Yarim bo'lsa beraman. Yarim bo'lsa beradi debdi, aka. Законный mashincha. Mejgari ham bor, adashmasam. Jigari ham bor. Hamma narsasi qilingan. Hamma narsasi qilingan deyapti aka. Nomerda aytdik, kimga yoqsa telefon qilishlari mumkin. Yana bitta tarafi, agar bir qarich joydan краска chiqsa, savdomizdan 3000 dollar o'tib ham beramiz. O, gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Yo, motor ochilgan bo'lsa ham shu gap. Shu gap, ha? Lekin mana chiziqchalari bilan turibdi-da, ko'k chiziqchalari bilan. Mana yana bitta ha? Nomeri tushadi. Yonni qilsam bo'ladimi? Yondan qilsang. Yo'q, karta tashlaymi? Yo'q, shart emas. 2022 краска si qanday aka uni? Orqa крыло da bor. Orqa крыло da пятно bor. Yurganichi? 54 ming. 54 ming kilometr yurgan. Avtomat aka? Avtomat. Motor ходовой lari yaxshi. 54 ming yurganiga пробег o'ziniki. Gazichi aka? Benzinda yurgan. Benzinda yurgan mashina. Mana ichki holatlari, monitor qo'yilgan ekan. Tepada registrator bor, lyuklari bor buni ham, чехол полigi bor. Akvaprint qilingan mashina. Так, balon holatlari, orqa tomonlari. Orqaga Optra qo'yilgan adashmasam. Optra qo'yilgan ekan. Necha pul so'rayapsiz aka buni? 12300. 12300 so'ralyapti. Nomeringizni ayting. 97lik 97lik 867 867 14 14. 14 14. Bo'ladigan joyini ayting. 12100 ga berib. 100 ga. 12 ekanda bo'ladigan joy, to'g'ri kelsa, to'g'rimi? 12 ga beraman debdi aka. Bo'lgani debdi faqat. Mayli aka, savdolaring bersin.